Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va kanalimiz obunachilari. Sizlarga bugungi video roligimizda ozgincha boshqacharoq video rolik bo'ladi. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz biladi, hozir blogerlar tomonidan dokumentlar bo'yicha reklamalar ketyapti. Qanaqangi reklamalar deyishingiz mumkin albatta. Algirlar registratsiya va pasport perevod, metkin ishga, prava perevod, shunga o'xshash video roliklarda orasida ko'rgan bo'lsalaring reklama ketadi. Shu reklamachilar bilan shaxsan blogerlarni o'zlari bog'lanib gaplashganmi? Qanchalik ishonchli, ishonsa bo'ladimi? Shu haqida qiziqdim va shu videorolikni qilishga harakat qildim. Meni reklamalarimda albatta hammasi 2-3 oydan bir shu akamiz bilan shartnoma qilib videorolik chiqarib kelyapmiz. Original tarzda bazadan chiqqandan keyin patentga topshirsangiz albatta ishonchli bo'ladi. Akamizga kelishimizdan maqsad registratsiyalar to'g'risida shu jamiki dokumentlar bo'yicha ma'lumotlar izlaymiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. O'zimizga yurtdoshlarimizga o'zingizni tanishtirib va shu dokumentlar bo'yicha o'zingizda bilganlaringiz va ma'lumotlarni yetkazib qo'yishga harakat qilamiz bugungi video roligimizda. Assalomu alaykum avvalambor yurtdoshlar, Tomosha TV kanal kuzatuvchilari. Xush kelibsiz Usmon aka. Rahmat aka. Endi biz o'zi asli dokument shu masalasida siz bilan ko'pdan beri hamkorlik qilamiz. Albatta. Shu 2 oydan beri reklamalarimiz yuradi. Ko'pchilik telefon qilib, siz bizdan endi ko'p savollar so'raydi. Bir kunda 50-60 tadan telefonlar bo'ladi o'rtacha hisobda. Hamma har xil. Lekin bitta narsani bilish kerak odamlar, biz dokument tayyorlamaymiz. Boshqalar biz dokument tayyorlash uchun insonlarga yordam beramiz. Ya'ni shu принимающая сторона, хозяйка, ya'ni хозяин deydi. Shularni ko'pchiligida tanishi yo'q, shu bizi tanishlarimiz bor, shular orqali biz ularga registratsiya qilib bera olamiz. Ya'ni biz emas, u хозяйка принимающая сторона qiladi. Biz insonlarni hujjatini unga yetkizib, uni registratsiyani unga olib beramiz. Chunki xo'jayin, xo'jayikalar hammaga ham ishonib registratsiya qila olmaydi. Biz o'zimizni odamimiz desak, shunga ishonib qilib beramiz. Endi bu birinchi nimamiz shu. Keyin u registratsiya masalasiga kelsak, Usmon aka. 15 iyun 2020 yil 392 qaror chiqqan Rossiya Federatsiyasi prezidentini qarori chiqqan. Ya'ni bu qarorda aytilishiga qaraganda ko'pchilik tushunmayapti buni. Registratsiyalar uzaytirildi. Ya'ni ishlamay turganlar uchun ishlamay uyiga ketay turganlar uchun uzaytirildi 15 sentyabrga qadar deyilgan. Endi lekin hozir keyinchalik ishlab qoluvchilar albatta prodleniya qilishlari shart. Bu bir. Ya'ni yana patent oluvchilar bo'lsa, albatta yangi registratsiya qildirib 28 kunda ichida patentga topshirishlari shart. Endi ko'pchilik patentga boryapti-da, hozirgi kunda ayniqsa juda ko'paygan patentini ola olmasdan qaytyapti. Shu masala bo'yicha juda ham ko'p kishi yozishdi va shunga yurtdoshlarimizga aniq va tiniq ma'lumotlarni izlab sizning yoningizga keldim. Yurtdoshlarimizga bor ma'lumotlaringizni berib, tushuncha berib o'tamiz. Endi patent ola olmay turganlar juda ko'pchilik borsa, sababi aytiladi. Birinchi sabablardan biri, eng ko'p 80% sabablardan biri registratsiyasi bazada yo'q. Ya'ni o'sha registratsiyani qaytadan bazaga qo'ymaguncha patent berilmaydi. Bu shu fuqarolarga qanday bizni tilda aytib turganda jazo. Ishonarli joyga qo'ymaganda через WhatsApp orqali yoki kimgadir pulni berib qo'ygan 4000 beradi, 3800 shunaqada narxi hozir registratsiya, ularni registratsiyasi. Shuni beradi-da, ishonib turib, olib borib, keyin yana 13,5 ming pul sarflaydi-da, kuyib qoladi. Xo'p, puliga kuysa mayli, 1 yil yana patent ola olmaydi. Bir yil davomida patent olib berilmaydi u insonga. O'sha patentini, o'sha registratsiyasini bazaga qo'ymaguncha. Bundan chiqib shu fuqarolardan so'rayman, ishonarli odamlarga bersin. O'zi bizga o'xshab o'zini ko'rsin. Keyin ishonib bersin. Hozir o'sha kanallarda ketadi, qanchalik ishonchli, o'zim ham qiziqdim. Hozir peredleniya qanday peredleniya ketyapti? Prodleniya degan narsamiz bor. Prodleniyasi ishlamay uyga ketuvchilar uchun avtomatik ravishda 15 sentyabrgacha cho'zilgan prodleniya. Lekin davomiy firmada ishlay turganlar uchun obязательно patent to'lovini ham to'laydi. O'zi firmani o'zi olib qolyapti kerak bo'lsa. O'sha davlat ishida trudovoy договор asosida ishlay turganlarga iloji yo'q, patentni ham to'laydi. Registratsiyani ham qildiradi, iloji yo'q. Nimaga bu patent degani? Bu to'laydigan soliq.
Ya'ni padoxodniy nalog o'sha topay turgan pulingizdan Rossiya davlati uchun to'laydigan solig'ingiz. O'shaning uchun har oy oldindan olinadi bu. Siz misol uchun bu oyga bugun 2-avgust bo'lsa, 2-avgust kuni to'lagan bo'lsangiz, siz demak 2-sentyabrgacha to'lab bo'ldingiz. Shu oyda ichida chiqib ketsangiz, hech qanday nimasi yo'q. Ya'ni Rossiyaning sizga pretensiyasi yo'q, bemalol ketaverdinglar. Keyin yana qolaversa, juda ko'p uchray turgan savollarimizdan shu patent ololmasligini ikkinchi sababi bu, ya'ni inson o'zi bilmaydigan shtrafi bo'lishi mumkin, jarimasi, ya'ni 3000lik, 5000lik shtraflar bor, vidvorenie qo'yib qo'yadi. Shunda ham bermaydi patentni. Buni kim patentim chiqmadi, registratsiyam chiqmadi, yo'q, adashtirmasin. U etga borganda odamni qo'liga qog'oz bersa, sen mana sababdan chiqmadi desa, demak o'sha shtrafi bor yo, vidvoreniyasi yo, deporti bor yo, qidiruvda yo shunaqa, o'shalarga ham bermaydi. Keyin hozir juda ko'pchilikda uchrayapti, INNI orqasidan bermayapti. Ha, demak INNIz bo'lmasa bermaydi. IN patentga borishdan oldin o'sha patentni olishga borishdan oldin INNIlaringizni ham tayyorlab olishlaringizni so'rayman. Ikki ovora bo'lib qolasizlar. INNIsi yo'q, oldin patent olmaganlar, yangi patent olay turganlar INNIni qildirishlaringizni so'rayman. Chunki ovoragarchilik bo'ladi. Keyin patentga fuqaroni o'zi bormasa hech qachon bu haqiqiy patent bo'lmaydi. Shuni bilinglar fuqarolar. Hech qachon sizga biroq 23 ming ber, sen borib o'zing ovolasan, men o'rningga to'layman. Qandaysiga u sizni o'rningizga testdan o'tadi, sizni o'rningizga metasmotrdan qandaysiga u o'tadi? Mumkin emas bu narsa. O'zingiz bormaganingizcha. Bu patentga doir bo'lgan savollaringizga javoblar shular, men bilganlarim. Ya'ni bilinglar, biz qilmaymiz registratsiya, biz siz qilishingiz uchun yordam beramiz. Biz o'rtadagi vositachi odammiz. Qo'limizdan kelgani uchun shuni fuqarolarga yordam beramiz. Keyingi savolim, hozir pasport perevod deyilyapti, endi uni qilinyapti. Ha, shu savollarga ham pasport, prava masalasiga kelsak, biz pasport bilan pravani Usmonali notaris orqali perevod qilib berishlariga yordam beramiz. Biz pasport prava yasamaymiz. Ya'ni fuqarolar bilinglar, ko'pchiliklari aldanib qolib 30 ming rubl, 25 ming rublga betdan prava qildiryapsizlar. Prava hech qachon O'zbekistonga borib, o'zi atpechatga qo'yib olmaguncha bu narsa yashay prava yo'q. Yo'q, bu iloji yo'q narsa. Bor, bolalar ko'pchilik o'zi rozi bo'lib ishga kirish uchun boshqa narsa, unaqalarni biz qilmaymiz. O'sha O'zbekistonni pravasi bilan bu yerda qandaydir affirmatsiya qilib, O'zbekistonni pravasini taksidan boshqa joyda yurish uchun notaris orqali perevod qilib olinadi. Taksiga ruxsat yo'q xolos, qolgan har qayerda yurishga, mashina minishga ruxsat bor. O'zbekiston pravasi bilan perevod qilib olish kerak. Faqat yangi chiqqan prava bo'lsa, eski pravamizda orqasida srogi bo'lsa, 10 yilga degan srogi bo'lsa, действительно. Srogi yo'q bo'lsa ham minishlaringizni tavsiya qilmayman, chunki gayi ushab shtraf katta qilib qo'yadi. Mumkin emas. Faqat bizning yangi plastik pravamiz yo eski pravamizda 2016-yildan buyog'i chiqqanlarda orqasiga srog qo'yilgan. Shu srogi borlargina yurish huquqiga ega, qolganlar yurish huquqiga ega emas. Shuni perevod qilib beramiz. Biz hech qachon prava yasab bermaymiz. Perevod qilib bera olamiz. Hozir endi bu video rolikda albatta Qirg'izistonlik yurtdoshlarimiz, Tojikistonlik yurtdoshlarimiz ko'radi. Ularni pravalarini ham qanday? Ularni pravasi Tojikistonni pravasini ham, Qirg'izistonni pravasini ham bu yerda qilish mumkin emas. Faqat o'zini yurtida qiladi. Bu yerda qilish mumkin bo'lgan hujjat bir yakka yagona dona hujjat bor. U pasport, ya'ni zagram pasport. O'zbek ham, tojik ham olishi mumkin. Posolstvoga borib juda ko'p hujjatlar tayyorlash kerak. Bunga tayyorlab o'sha hujjatlarni borsa, demak zagram pasport beradi. Bu yerda Rossiyada olish mumkin bo'lgan yagona hujjat bu zagram pasport. Va qolgan prava, boshqa narsalarni shu Rossiyaning o'zinikini o'qib, o'zinikini ofitsialni qilib olish kerak. Boshqa payt iloji yo'q. Hurmatli yurtdoshlar, yana bir narsani aytishimiz joiz deb topdim. Ya'ni siz bizga agar ishonib registratsiyangizni topshirsangiz, biz sizni registratsiyangizni o'zini qilib qolish bilan chegaralanmaymiz. Ya'ni borib hujjatingizni o'zimiz olib kelamiz, sizni ovoragarchilik qilmasdan, ishingizni ortiqcha vaqtni olmaysiz, ortiqcha pul sarflamaysiz. Qaytib hujjatingiz tayyor bo'lganda yana qaytib o'zingizga olib borib beramiz. I plus bu xizmatlarimizga yana kelishib, kelishgan holatda sizni patentga olib borib, topshirib kelib, yana qaytib olib borib olganingizgacha yoningizda turamiz biz. Shu darajada ishoning, biz o'z xizmatimizga shu darajada kafolat beramiz.
Va ushbu xizmatlar agar sizlarni qoniqtirsa, shu xizmatlar kerak bo'lsa, shu mana shu videoni ostida yozilgan nomerlarga murojaat qilinglar. Bir kunda 24 soat telefonlarimiz dasturpin qachon bo'lsa ishlaydi, qachon bo'lsa har qanday savollarga, hujjat savollariga javob berishga tayyormiz. Qo'limizdan kelgan holatda hammasiga qo'limizdan kelsa albatta yordam beramiz. Ma'lumot beriladi. Ma'lumot beriladi, yordam beramiz. Faqat bir narsani bilinglar, biz hujjat tayyorlashlaringa yordam beramiz. Biz hech qachon hujjat tayyorlamaymiz. Hujjat tayyorlashlaringa yordam beramiz. Qo'limizdagi o'sha registratsiyangizni qilib beramiz. Patentga borib, patentingizni olganingizcha yoningizda turamiz. Xo'sh, bu xizmatlarni biz qo'limizdan kelgan darajada sizga qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har qanday holatda savollarga aloqada.